assalomu alaykum ibrat farzandlari loyihasining dari til kuzatuvchilari bugun biz sizlar bilan dari tildagi sonlar mavzusini davom ettiramiz demak avvalgi darslarimizda 1 dan 20 gacha bo'lgan sonlarni o'rgangan edik o'ylaymanki ushbu sonlarni yodlab olgansiz ana o'sha yodlagan sonlaringiz bugun yana bir bor ishtirok etadi va biz bundan foydalanamiz mavzuyimiz yigirmadan katta sonlar yuzliklar va mingliklar mavzulari edi tayyor bo'lsangiz darsni boshlaymiz demak yigirma birdan yuzgacha bo'lgan sonlar siz bilan o'tgan darslarimizda yigirmagacha bo'lganini o'rgangan edik va biz yigirmani bis degan edik bist ya'ni dariy tilda yigirma bu bist mana yozib qo'yilgan bist yigirmadan o'ttizgacha 30 o'ttizdan qirqqacha va hokazo qirqdan ellikkacha bo'lgan sonlarni talaffuzi va ifoda etilishi quyidagicha bist bu yigirma agar biz buni yigirma bir demoqchi bo'lsak bisto yak yigirma ikki demoqchi bo'lsak bisto du yigirma uch bisto se ana endi hozir buni keyingi slaydimizda yana ham mustahkamroq o'rganamiz avval o'nliklarni o'rganib olamiz demak o'nni o'zi nima degani edi de? o'n o'n bu da degani de. de. edi da ya'ni ha yumshoq da deyishingiz ham mumkin da yigirma bist o'ttiz si demak s uch degani si bo'lsa o'ttiz degani farqi shunda talaffuzga e'tibor berasiz yozilishi ham ikki xil talaffuzi ham ikki xil demak s bo'lsa uch C si bo'lsa 30. keyingisi mana 40. 40 bu chel yoki chehel e'tibor berasiz chehel yoki chel yozilishiga e'tibor berasiz xuddi o'zbek tilida de bo'lganidek avval mana to'rt soni keyin bo'lsa 0 yozilgan bu mana to'rtligini biz oldingi darsimizda o'rgangan edik 50. ya'ni avval mana 5, keyin bo'lsa 0 yozilgan va buni biz 50 پنجاه دب تلفظ کلامس. آدمش شست شست یتمش هفتاد یتمش دیمه هفتاد سهصد بوسه هشتاد سهصد هشتاد توخصد بوسه نواد یوز بو سات من سات یوز اتوار بیرس نواد هشتاد هفتاد شست penjo chel si va bist da o'n bu yerda yo'q lekin o'nni biz da deymiz yigirmadan katta bo'lgan sonlarni yasashda biz va bog'lovchisi orqali yasaymiz va va bog'lovchisi orqali murakkab son hosil qilamiz va bu va bog'lovchisi hech qachon va tarzida emas o tarzida talaffuz qilinadi demak va tarzida talaffuz qilsangiz bu xato har doim o tarzda talaffuz qilishingiz kerak mana sio du siyo du ko'ryapsiz qo'shib yozilmaydi hech qachon qo'shib yozilmaydi alohida ajratib yoziladi va buni o tarzda talaffuz qilishingiz kerak sio du ya'ni 32 yoki mana chelo chor Chelo chor bu ham va bog'lovchisi orqali bog'langan lekin buni biz o tarzda talaffuz qilishimiz kerak chelo chor qirq to'rt hurmatli til o'rganuvchilar ana endi quyidagi raqamlarni birgalikda dari tiliga tarjima qilamiz bu yerda sizga 100 gacha bo'lgan sonlar berilgan birinchi raqamimiz mana 91. 91 mana dari tilda yozilgan 91. 90 biz navat derdik va 1 ni yak derdik va buni orasini va bog'lovchisi bilan bog'lab qo'yamiz navado yak navado yak keyingisi mana o'ttiz yetti raqami o'ttiz biz buni si derdik siyo xaft siyo xaft keyingisi bo'lsa oltmish uch oltmish uch raqami shasto se shasto se keyingisi mana yigirma besh

ashtodo du yoki mana 54 raqami mana ko'rib turganingizdek 5 va 4 raqamlari yozilgan 54. 54. 54. keyingi raqamimiz mana 32. 32 raqami siyo du siyo du buni orasi ham va bog'lovchisi bog'layapti keyingisi mana vasiz bog'langan shundoq o'zaytiladi bu sad ya'ni 100 degan sad keyingisi mana yetmish sakkiz raqami 78. sakkiz 8. hashd haftodu hashd ha yumshoqligidan aftodu ashd desangiz ham bo'ladi aftodu ashd keyingi raqamimiz mana ellik besh penjohu panch penjohu panch keyingi raqamimiz bu 90. 90 bu, bu navat navat keyingisi mana yigirma raqami yigirma

hashtodu shash sakson to'qqiz va so'ngi raqamimiz mana o'ttiz besh siyo panch siyo panch yuzdan katta sonlar demak hozir biz yigirmadan yuzgacha bo'lganini o'rgangan bo'lsak ana endi yuzdan katta bo'lgan sonlar ya'ni minggacha bo'lgan sonlar demak yuz bu sat sat 200 yuz du sat se sad to'rt yuz chorsad besh yuz panch sad olti yuz shash sad yetti yuz haf satd sakkiz yuz hash sad va to'qqiz yuz no sat sizga har doim birdan yigirmagacha bo'lgan raqamlar judayam kerak shuning uchun muhim o'rganib olishingiz kerak shuni mana bu yerda ham ko'rayotgan bo'lsangiz sad so'zi ya'ni yuzga qo'shilib bordi ya'ni du 2 edi C 3, 3, 4, 4, 5, 5 edi xuddi shu tarzda qo'shilib bordi sat du sat se sad chorsatansat shash sat ha sat hash sat va no sat xuddi shu tartibda yasaladi mingliklar mingliklar qanday yasaladi demak hazor bu ming degani yoki yak okay, hazor bu ham ming degani ya'ni bir ming du hazor se hazor chor hazor va lak lak bu yuz ming degani yuz ming deb tarjima qilinadi tarixni bilganlar juda yaxshi biladi lak yuz mingligini dariy tilda ko'p xonali sonlarni yasash uchun birlik o'nlik yuzlik minglik sonlar orasiga va ya'ni o bog'lovchisi orttiriladi ya'ni va bog'lovchisi yoziladi va buni o tarzida talaffuz qilinadi albatta avval eng katta xonadagi son keyin undan keyingi sonlar tarjima qilib boriladi masalan to'rt yuz o'ttiz to'qqiz to'rt yuz o'ttiz to'qqiz chor sado siyo no chor sado siyono yoki mana besh ming to'rt yuz o'ttiz to'qqiz panch hazoro chor sado siyo no panch hazoro chor sado siyo no va dariy tilda yana bir qoida bor eslab qoling agar ko'p xonali son bir sonidan boshlangan bo'lsa yoki ikkita nolga tugallangan bo'lsa to'rt xonali sonlarda minglikdagi har bir son alohida aytilmasdan yuzlik sonda bo'lishi mumkin agar bir soni bilan boshlansa yoki oxiri ikkita nol bilan tugasa misol uchun misol uchun bir ming ikki yuz to'qson bir metr davozda sado navado yak metr siz buni aytishingiz mumkin edi yak hazoru du sado navadu yak metr deyishingiz mumkin edi lekin siz buni davozda sado navado yak metr deb aytishingiz ham mumkin yuqoridagi qoida esingizda bo'lsin ya'ni bir sonidan boshlansa yoki oxiri ikkita nol bilan tugasa shu doim esingizda tursin alohida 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 aytish shart emas hop quyidagi sonlarni birgalikda o'qiymiz demak birinchi sonimiz sakson uch soni hashtodo se hashtodo se keyingisi mana bir ming e, bir yuz yigirma uch bir yuz yigirma uch sado bisto se sado bistu se yoki okay. yak sado bistu se deyishingiz ham mumkin lekin sado bistu se ho'p keyingisi mana e, bir yuz oltmish olti bir yuz oltmish olti sado shasdo shash sado shasto shash keyingisi ikki yuz ikki yuz dusad ikki yuz ellik ikki yuzi ellik du penjoh yoki ikki yuzi to'qson du navat du sadu navat qolgani bo'lsa sizga uyga mustaqil vazifa mana uch yuz bundan keyingi son uch yuz uch yuz bir

1992 va bu 2002. agar siz buni 2002 ni aytmoqchi bo'lsangiz du hazoru du 2002 du hazoru du yoki 1992. yak hazoru nuxsado navado du o'n deb aytsangiz ham bo'ladi yoki 1992 deb aytsangiz ham bo'ladi har ikkisi ham to'g'ri sababi bu bir soni bilan boshlanadi to'rt xonali sonlarni demak bir soni bilan boshlansa yoki oxiri ikkita nol bilan boshlansa degan qoidamiz borda shu qoidaga amal qiladi bugungi o'rgangan mavzuyimiz yigirmadan katta sonlar yuzliklar va mingliklar edi va buni mavzuni o'rganish uchun albatta siz birdan yigirmagacha bo'lgan sonlarni mustahkam o'rganib olishingiz kerak chunki yigirmadan katta bo'lgan sonlarda albatta bular ishlaydi yigirma bir yigirma ikki yigirma uch deydigan bo'lsangiz ham bisto yak bisto du bist s qilib aytib ketishingiz kerak shuning uchun bundan oldingi sonlar mavzusini mustaqil va mustahkam o'rganib oling va darsimiz so'ngida to umidi diydor xudo xofez deya xayrlashamiz xudo xofez